Boya videomizda biz Aqonya Oshish degan videomizni ajoyib sanasi qo'ying. Hammaga salom. Xullas, men tepbaganman. Biz buyun kuynadik. Yarmiga biz sizlar video boshlamoqchi bo'ldik. Shuning uchun albatta videomizga like bo'lsa qo'yinglar. Bizlar ko'rinmay qoldik. Qaraysiz. Mana men ko'rsan, men ko'rsiz, men ko'ring. Do'stlar, bu man do'stlar, bu bosh odam deb o'ylaman, chunki bu Men yigitbacha bo'ldim, chunki yigitbacha bo'lsa, Kimdir- mana bu sozlamalari yaxshiroq ishlaydi o'sha uchun. Buni sa qobiliyati kimdir ishon. Mana qo'p ana bunaqa nimalar tez ishlaydi. Xullas, do'stlar, mana qara, mana qara, mana qara. Albatta like bosib, o'rnatib qo'ying. Albatta, yak bo'lsa o'rnatib qo'ying, 100 mingga yaqin qoldik. Xo'sh, o'tishni boshlaymiz. Hoppala. Ketish tez. Yemasin, o'tib ketdi. Masalan, zo'rsan. Zo'r, seni qanaqasiga o'tolmadik. Mana yo'nga bo'lmaydi. Do'stlar, bu yerga bitta tushib ketsang bo'ldi. Boshidan boshlashing kerak. O'sha uchun bu yerni ko'pchilik yomon. A, tushib ketdim. E, bor. Bu oddiy sakar sakar o'tib bo'lmas ekan. Voy, sog' qo'li. Och, xalaq berma, qizaloq. Ke, ke. Do'stlar, albatta like bosib qo'yinglar. Biz anchadan beri ko'rinmay ketdik, bilaman. Lekin sizlar nimaga kanalimizda 98 ta obunachi bor edi, 97 ta qolibdi. Nimaga? Nimaga obunalarni olibsizlar? Biz sizlar shuncha zo'r videolar chiqaribsizlar. Sizlar esa bizada obunalarimizni olibsizlar. E, Ajifay, nima buni o'tyapsiz? Bu yoqqa zina bu-ku, mana bu yoqqa. Ko'rmisiz, mana o'tibdi shu yoqqa. Hatto ko'rmas qo'ygan. Aytib ber. Mana o'tib. Hoppala, hoppala. Hayosh, hayosh, ana endi biza yana 39 tadan o'tsak tamom. Tushib ketdim. Man qutuldi, hay, masalan, qutuldim. Bu do'stlar 90ga man qutuldim. Man qutuldim. I, texnologiya. Toshga osib qoldim. Bu necha soatdan bitta? Sakka, sakka, sakka. Shuncha o'tgandan keyin tushib ketsang, Shuni tushib ketdimmi? Eng boshida o'taman. Do'stlar, Ajifa gapirib o'tadi, man o'tib yana Ajifani yonigacha boraman. Do'stlar, albatta like bosinglar. Necha bor aytdingmi? 100 mingtaga ya ozgina qoldi. Obunalar bizada olmanglar. Tushib ketdingmi? Yo'q. Ana. Mana. Nima kutib, ukajon, kutib turdim tepaga. Kutmayording. Kutaman, sen bilmaysan. Biyma aqay qarab ketdimmi? Yo, aqay qarab ketdimmi? Uhu. Hay. Diski hay. Man o'z endi uni qo'yib kelgan. Hamma çok Do'stlar, shuncha o'tganimiz, afsuski. Qaytadan o'tamiz ana endi. Man 40gacha bo'ldim. Man 13ta. Nima bu? Mana spal fakati. Yana bo'sh yetam. Bot, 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 bot. Bu anaqa sekin sakrash kerak ekan. Tez sakratib o'ynayman ekan. Man kutib qarang. Kutdimku. Hozir man 21 foizdaman, sanchi? Man esa anaqa man esa 20 foizga. 20 deyman. 50 foizga. Ey. Yig'mamisan? Buyursa samonlar oldingi ekan-lekin. Nechi foizga kiyding? 26. Men esa 33. Ha. To'qqiz. Yuqori chiqaman. Bu bot. Erkanov nima deyapti? Zo'r katta to'p. Kir, men ham kiraman. Kir, vash zo'r katta. Отдыхай, mana bitta katta minus, san katta minus. Yo'q, qo'lima katta o'ynaganing yo'q. Do'stlar, buyurun, shunaqa devonaligi uchun rahmat. Do'stlar, Ajfak ustozdan qochish o'ynaymizmi? Nima? Ana buni o'ynasakchi. Qaysi? Kir, mana shu o'ynaymiz. Men uni o'ynayman. Men bitta katta to'p. Do'stlar, shu ibi mana. Ha, bu bunaqa chaska deb ekan, bu bo'lmagan. Yana kirib ketdimi? Davay, kir. Kirishi ham bir sekin ekan. Skip. Qaysi karta o'ynash tanlasam bo'lar ekan? Mayli, eng osondan boshlaymiz birinchi. Mana shuni. Qani? Boshlandi. Qansan o'zi? Men kirdim. Men topdingmi? Yo'q, sen ko'chirgan joyga yo'qsan. Tun. To'dan. O. Ana topdim. O. Vi. Hoppa. Bu so'rsa eng oxiri oxiri ekan. O'rtadagi sariqchasini bosib maslahat. Qanasan? Men qotib qolganman. Men qotib qoldim, nima qilay? Yo'nim yoki? Men sakrayman. Yo'qman. Ha, anaqa chiqdi. Yur. Dota qo'y foizim to'sin. Yur. 2 foiz. Yur. 60, 70, 80. Do'stlar, sizlarga bitta ma'qul aytaman. Ish boshida pishirar, yarim og'iz uyni shishirar. Biz osondan boshlaymiz. Va o'sha yarim og'iz buyruq. Men ko'rdim. Kutyapman, mana men beraman. Borman, yo'qman. Sakkiz. Qanaqa qilib sakraman? Ha, biz. Hop, mana qilasan. Tushasan. Tush. Mana ko'rsataman, qara. O'tasan, uloqlasan. Hop, mana sakrash bosasan. Tushmoqchi bo'lsang, sakrash. Ha, mana. Mana, endi Hop, mana ketdik. Hop. Ana. Chiqib bos, lekin ana ularni bosma, o'rtadagilarni ulasan. Ba'zilar Ba'zilar ketadi. Sen qayerga ketding bilmadim. Mana bir marta aql ketdi. Men qayerga ketganim ham yo'q. Menga shunaqa internet ishlamay qoldi. Men bu joydan Tepaga chiqish bo'lsin, tepa. Chiqaman. 8-chi. Ajfang bunaqa. Hop. Men 8-chi ko'rga boshlayman. Echikpon qo'ymadim. Tepaga o'tiramiz, sakrab tushamiz. Keyin yana tepaga o'tiramiz, sakrab tushamiz. Qilamiz. Hop, qilamiz. Iba chiqaning. Os. Osi. Os. Os. 9. Qilib kiramiz. 13 qo'yib olamiz. Keyin ko'ramiz. Chunki hammasi Bo'ron nazorat ostida. Bo'ron nazorati o'zimdan qo'rqaman, to'g'risini aytsam. Chunki bo'ron nazoratsiz. Aqay, aqay. Chiqdim. Botaman. Mavjud 110 Ketdim. Namcha bu. Adjufan bu namcha tez o'tadi. Xuddi uchib olganda o'tadi. Oh, boshlang'ich. Wait. Tepaga. Tepaga. Checkpoint. O'tdim, checkpointni oldim. Sanchi? Mana shu yerdan o'tib, anga tegsam o'lasan. Tam uchib ketdim. Hop, hali 15 ga keldim. Men 13 ga. Osil, osil. O'tadi. Men 14 ga. Ma'qul. Ha, to'xta, ana shu yerdan o'tib beryapsan. 17 ga beryapsan. Men 15 gaman. 16 ga yaqinlashib qoldim. 17 ga saltom. Keyin men 17 gaman. 16 gaman. Ha, men san ko'rdim. Sizlar obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Albatta bunaqa videolar ko'p bo'lishi mumkin. Bot! Bot! Bro, botim kommentariy yozib qo'yinglar. Bro, men qayerga ketdim? Bro, haqiqiy bot do'stlar. Давай, sakra. Agar o'lib qolsak o'ldiraman. O'z qo'lim bilan o'ldiraman. Nima o'sha vaqtda o'lgan bilasan, qarab o'ldiraman bilasan. Go. Go. Hatto 18 ga oldik. Chiqib ketdim. Men bot. Masalan, bot qanaqa manisiman? Deysaman, masalan. Bot. Bot. Bot shu qiyin ekan. Obunachilar uchun o'tqa ish bo'lsa obunachilar. Qiynab o'taman. Do'stlar, buyurun sizlar uchun qiynalgan bo'lsa, sizlar uchun o'tib beradi, sizlar uchun buyurun. Lekin sizlar buyurunga bitta like bosib qo'yishlaringiz kerak. Shunday buyurun. Lekin hozir Nechta like yig'ibsiz? Nechta Shunda yo'q, biza kino ko'rishimiz kerak. Keyin yuzini chiqarib ko'radi, orqaga qo'yib qo'yamiz. Sizlarga aytyapman, sizlar ana shu video tagiga izoh yozib yuboringlar. Savol. O'sha savollarga biza javob beramiz. Tushundingizlarmi? Savol yozib qoldirasizlar, o'sha savollarga biz javob beramiz. Bo'ron bilan. Lekin ism, ko'rish haqida, ism haqida, nima haqida aytmanglar. Ism haqida, ular haqida javob bermaymiz. Ular haqida qachon birinchi knopkani olganimizdan keyin javob beramiz. To'g'rimi, Bo'ron? Qalbdan yuvamanmi? Sizlar mana shu video tagiga shuncha Man qayerdan yuvaman? Qaysi? Ana yerda bo'lasan, bu yerda uyda bunday ketasan. Bu tarafda. Deguncha odamdek tek bolaga chiqdim. Man 24-chiqib, Man 22. Man 24 dan. Man qutqar. Man 23ga keldim. 25ga san kutib. Man chiqam, Tez tez. chiqam. Mana shu yerdan o'tdim. Chiqam, chiqam, Mana shu yerdan o'tdim. chiqamiz. Tez tez ol, tez ol. Tez ol. Ha, pastga. Agar yana o'lsang ekan. Bo'lsam uka, bo'l. Agar sizlar like bossangiz shu videoni ikkinchi qismini qiyroqqa. To'xtab ketsin. Qiyroq bo'ladi. Qiyroq bo'ladi. Tushundingizmi? Bundan ham qiyin bo'ladi. Hozir biz qiynalamiz. Bundan ham qiyin bo'ladi. Tushundingizmi? Nimagami bunaqa? Umaga o'tolmay boshida havas qo'ydi. Mana shunday o'tolmayman. Avtomat berdi menga qanaqadir. Qanaqadir avtomat berdi. Bu yerda ham chiqamiz. Mazetala, mazetala, Nima qilishimiz kerak bu yoqqa? Beraki. Nima? Paydo bo'ldi. Ha, o'tadi. Qizilchaga o'tish keyin. Qizilchaga o't, ha, qizilchaga o'tish kerak ekan. Ha, mana qizilcha, qizilchaga o't. Qizilchaga o'tsang paydo bo'lar ekan. Bunga o'tdim. Yurak çalamı? U yer kimdir sevib qolmasin. Do'stlar, Agar quyidagi savollar yozib qoldiringlar, 20 ta savolni tanlab olamiz, 20 ta savolni tanlab olamiz. O'sha 20 ta savolga javob beramiz. Lekin ism to'g'risida yozib o'tirganda boshqa narsalar haqida masalan bo'ladi. Ism to'g'risida lekin javob bermayman to'g'risida. Chunki hamma ism to'g'risida javob berib, yuragim ezilib boradi. Man devona. Yo'q, nima qilishni aytaymi? Aql qayerga ketibman? Yo'q, boshim. Удачи! Ba'zan yomon. Tushunangsiz, tushunang, tushunang. Man to'g'risini aytsam chiqaman do'stlar, tushunang, tushunang. Albatta yozib qoldiringlar shu video tagiga xohlagan savollaringizni. 20 ta savolni tanlab olamiz, keyingi videoda o'sha savollarga javob beramiz. Shunaqa gaplar. Do'stlar. Ajoyman o'ynaymizmi? Qanaqa karta ekan? Ko'p qo'rqinchli bo'lsa o'ynamayman. Qo'rqinch emas. Mana qara. Ana shuni. Bir parklarga sayohat qilamiz. Yo'q, men parkka. Men parkka boraman. Men parkka borgim kelyapti. Do'stlar, men o'zi parkkaman. Do'stlar, biz parkka ketdik. Shunaqa narsalar. Fokus, fokus, fokus. Skinlar berar ekan. Qayerdan? Mana o'zi. What the fuck? Mana qizbacha skini aylantirib oldim. Lekin bitta yo'q, qani? Unaqa ham bitadi. Ha, belli. Ye, edik. Boshim yo'q. Hammasichi. Ha, endi hamma joyi. Yuz yo'q cho'y ekan. To'taman. Bo'diman taxadin. Bu yoqqa uchar ekanmiz. Qani, yetdik. Do'stlar, bizlar videomizni tugatamiz. Albatta, 20 ta savol esdan chiqmasin. Xullas, hammaga xayr. Hammaga xayr do'stlar. Sog' bo'ling.